Amakim keldilar. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Va, sekin, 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 shoshmang. Yotganni olib keldilar. Banan. Olma ham olib kelganlar. Bola. Choco krem olib keldilar. Boshqa narsani ham olib kelganman. Yangisizlar, bolalar. Nima qilib tashladinglar? Nimaga hammasini yoyib tashladinglar? Amakim bizga eshik olib keldilar-yu. Xo'p, bolam, yo'l o'rtasida emas-ku. Yig'ishtirib ichkariga olib kiringlar. Bola qilinglar. Oy. Hey, talashmanglar. Doim bollarimizni o'ylaysiz a. Siz bolalarimizga beryapsiz, Xudo sizga bersin. Ha, endi jiyanlarimga olib kelmasam, kimga olib kelaman? Haligi qani kattakon? Ichkarida edilar, hozir chaqiraman. Chaqiring, o'tirgandirlar. Adasi, Qomash qavoga o'xshab. Aka, o'zingiz yaxshimisiz? Uka bo'lib doim oldimga bozorlik qilib ko'rgani kelasan. Manchi, aka bo'lib uyingga bozorlik qilib ko'rgani bordimmi? Yo'q. Kenja farzand bo'lib shuncha narsaga erishding. Manchi, katta farzand bo'lib sanga nima qilib berdim? Hech nima. To'g'ri. Hech balo qilib berganingiz yo'q. Lekin nimadir qilib berishingiz ham shart emas, aka. Kim aytdi akalar ukalarga nimadir qilib berish kerak deb? Rahmatli adamni gapini eslasangizchi, aka. Yaratgan egam rizq berganda oilaga beradi. Pulni kim topayotganini farqi yo'q. U pulda butun oilani rizqi bo'ladi. Man katta o'g'ilman-u, demak ukam bilan bo'lishishim kerakmi? Sen ko'proq pul topsang, ukang bilan bo'lishasan. Ukang ko'proq pul topsa, sen bilan bo'lishadi. Ana shu yaratgan bergan rizqni qizg'onmasdan bo'lishish deyiladi. Man kichkinamanu, pul topolmayman. Mani kim boqadi? Ukam, sani o'zim boqaman. Unda Xudoyim mani ham rizqimni sizga bersin, aka. Mani rizqimni sizga emas. Yaratgan sizni rizqingizni menga bergan ekan, aka. Mana. Oling, oling. Yaqinda ish boshlagandim. 2 oy bo'lmasdan yurishib ketdi. Ha, bu siz ulushingiz. To'g'rirog'i, sizni rizqingiz, aka. Otam o'rniga bitta duo qilib qo'ying, aka. Rizqing butun bo'lsin. Iya. Rizqimiz butun bo'lsin. Topganlarimiz to'ylarga buyursin. Aytganingiz kelsin. Amin. Allohu akbar. Boshingga kelsa kulfat, Akang ukang bo'larkan eng Zo'r ulfat. Qadri baland mehribon akam.